Hürmetli vatandaş, vaziyet ve muhakeme. Yukarıda görüp öttüğümüz bugün Çiğsağa 2022 yıl 1. ayının 14. günü. Başta hoş haber de yetkizdiğin haberimiz buluşu gerek idi. O haberini yetkizme, onu kaptak bunun için köçürün o haber. Şu 10 gün işleyek aldığımızdaki bugün ateşçi de Rusya Federasyası Kazakstan'da asker çekindirdi. Kazak halkını bedel tüdügen Kazak halkını tebrikleyimiz. Kazak halkının egelik hukuku, devlet hukuku, teritoriyası yani bütünlüğü boyunca saklanıp kalır. Dahli terörden halas bulunur. Bırak Rusya armiya evetip Kazakistan Kazak halkını namayışlanıp bastırdı. Biz bunu kabul kılamayız. Biz Kazak halkıga istaşlık kılımız. Kazak halkıga medet verimiz. Kazak halkıga Xudadan hemdemlik. Rahmet dileyimiz. Kuş dileyimiz. Nusret dileyimiz vatandaşlar. Kazak halkı bu kıtım Kazakistan'da hakikaten dehşetlik namayış ve dehşetlik namayışın dehşetlik cereyanı ve dehşetlik cereyanının dehşetlik neticesine keltirip çıkan Şanghay Ahbarat Orta Asya'dan qoğlab çıkarıldı. Şanghay Hemkarlık Teşkilatı Orta Asya'dan qoğlab çıkarıldı. Rahmet sana Kazak halkı. Bu teşkilat kurulup başka maksat yok. Nemi teşkilat, nemi iktisat almıştır, korkacak. Kurulgan 20 yıldan beri Orta Asya'da Uygur'unu bastırış. Orta Asya'da Uygur milletçilerini bastırış. Orta Asya'da bugünkü Uygur ceza lagerini kurup çıkış Uygur'una. Millet süpsidi, yer şahırdın yok kılış. Şanghay Hemkarlık Teşkilatı'nın planı, muddası ve kelgisi, Irak kelgisi ve yakın yallık içindeki siyaset planı. Bugün Kazak halkının namayışı gerçi bedel tülülü. Bunun için biz hoş olup gitmeyimiz tülügen bedel için Kazak halka bedel tülülü. Bu bedelin hesabı sabık prezident mustabitizm, Kazakistan mustabitizminin asasını yaratçı Nazarbayev'nin hakimiyetini aldırdı ve yakını rehberlik hukukunu orunda qoğlab çıkarıp Azər Kazakistan'ın prezidenti Tokayev'nin siyasi hakimiyetini müstehkemledi ve Kazakistan'a tinçlik, asayiş küllenilip geldi. Lakin bu qatada biz yuqorida ko'rsatdik. Xitoy hukumati nima dedi? Birinchisi, endilikda Xitoyning Qozog'iston o'lkasi orqali O'rta Osiyoga mablag' solish, dollar orqali mustamlaka qilish, majburlash xarakterli iqtisodiy siyosat orqali qiltaq qurish, qarzlarga aylantirib qo'yish, qarz bilan suylash va zamin territoriyasini setib olish, qo'shib olishdan iborat mushunaqa vahshiyona planı bitchit bo'ldi. İkincisi, çünkü Kompartiyasining Qozog'iston o'lkasi O'rta Osiyoda orqali Yevropaga, butun dunyoga, G'arb Osiyogacha, O'rta Sharq, O'rta Yevropaga yurish qilish bilan bir yo'l bir belbog' siyosati gumron bo'ldi. Bitchit bo'ldi. To'xtab qoldi. Mana bugun o'zi e'tirof qildi Dovit Orbit. O'zi e'tirof qildi vatandosh. O'zi e'tirof qildi. Birinchisi mablag' solish so'g'uchilashdi. Ikkinchisi bir yo'l bir belbog' siyosiy so'g'uchilashdi. Uchinchi, eng muhimi Şanghay Hemkarlık Teşkilatı başlayacak. Uygur'unu yo'qotish, Uygur milletçilerini yo'qotish, Uygur'unu O'rta Osiyoda millet süptür yo'qotish uchun qurilgan teşkilat. Bunu tak İran'ı söylep gelip, Pakistan'ı söylep gelip, Amerika koz qilmoqchi bo'lgan Xitoy hukumati ani yuqorida debdi 2022 yili yer shari bo'yicha bir planni ishga oshirish. Ya'ni yer shari bo'yicha prinsip geopolitikalik prinsipdan qoidalarini tuzishni bu yil yo'lga qo'yish. Bu Xitoyning planı, dal mushunday prezident Vladimir Putinning O'rta Osiyoga askar chiqarishi, Qozog'istonga askar chiqarishi.
Başta aytdik, Qozaq xalqi bedel төлedi. Bunun için bizni keçer. Allah sana rahmet kılsa Qozaq xalqi. Lekin Prezident Vladimir Putin asker çıkarıp Xitayni 3 tarafdan bitchit qildi, tarmar qildi. Bu Xitayning 70 yildan beri O'rta Osiyo siyosatidagi mag'lubiyatidir. 70 yildan beri tunji qatimliq mag'lubiyat. Bo'lib bu yaqindan beri Uyg'urlar qaratgan vahshiyona siyosatning mag'lub bo'lganligidir. Pasturosh, cezalagiri, milletini yo'qotish, Uyg'ur milletini yo'qotish. Nang mag'lub bo'lganligidir. Vatandaşlar, biz endi vaziyat to'g'risida so'zlab keldik hozirgacha. Tahlil qilib keldik hozirgacha. Bugun men boshda aytgandek, buni men o'zim hukm qilmadim, o'zim xulosa chiqarmadim. Demak, xalqi olam oldida Jungo Kompartiyasining organ gazeti desa bo'ladi. Twitter biti e'tirof qildi. Tarmar. Shanxay hamkorlik tashkiloti O'rta Osiyoda tarmar bo'ldi. Jungo Kompartiyasining Qozog'iston o'lkasiga va butun O'rta Osiyoga qaratgan bir yo'l bir belbog' siyosati O'rta Osiyoda mag'lub bo'ldi. Jungo Kompartiyasining Qozog'iston orqali butun O'rta Osiyoga, hatto Yevropaga mablag' selish yoki dollar orqali kengaymichilik qilish yoki dollar orqali yangi mustamlikachilik siyosatini yo'lga qo'yish siyosati gumron bo'ldi, bitchit bo'ldi, tarmar bo'ldi. Rahmat sana Qozaq xalqi. Gerçi Prezident Toqayev Rossiya Federatsiyasining Prezidenti Vladimir Putinning bexatarlik shartnomasiga a'zo davlatlar askarini Qozog'istonga boshlab kirgan bo'lsa, Qozoq xalqi talofat tortgan bo'lsa-mu, lekin Qozoq xalqi bu talofat bu badal hisobiga intayin zo'r g'alabaga erishdi. Jungo Kompartiyasi O'rta Osiyoda Qozog'istondagi niyat iqbolini tarmar qildi Qozoq xalqi. Rahmat sana Qozoq xalqi. Rahmat sana Qozoq xalqi. Biz bundan keyin Prezident Toqayevning atrofiga o'yishib Qozoq xalqining osoyishlik va tinchlik ichida endilikda bu siyosatni davomlashtirib, Xitoy bilan bo'lgan chek-chegarani ajratib, normal munosabatni saqlab, lekin normal munosabatning sirtida Xitoyning Qozog'istonga singib kirishini cheklash. Mayli qaysiyatdan bo'lsa singib kirishini cheklashdan iborat mushu vazifani Qozoq xalqi oldiga qo'yib, bundan keyin Qozog'istonda osoyish va tinchlik uchun yashaydiganligi ishimiz. Lekin Qozoq xalqi bu qatim yer shari xarakterli bir masalani hal qildi, ya'ni Xitoyning kengaymichiligini to'sdi. İqtisodiy kengaymichiligini to'sdi. Bir yo'l bir belbog'ata Shanxay hamkorlik tashkiloti orqali Uyg'urni bostirishdan iborat xalqaro vahshiylikning oldini to'sdi. Rahmat sana Qozoq xalqi. Rahmat sana.